Assalomu alaykum, hurmatli ma'ruzamiz tomoshabinlari va ishtirokchilari. Bugun sizlar bilan yana Artrita jamoasi va men Dilbar Kafarova ochiq ma'ruzalar turkumini ikkinchi qismini boshlaymiz. Bu qism Daho Michelangelo Buonarroti va uning san'atiga bag'ishlangan. Ekraningiz yuzida ko'rib turgan ikki qo'l tasviri sizga albatta ma'lum va mashhur. Bu tasvirni juda ko'p filmlarda, reklama, tasvirlarda ko'rishingiz mumkin, ko'rgan bo'lishingiz kerak. Va bu tasvir biz bugun gapirmoqchi bo'lgan Michelangelo Buonarrotining freskasidan bir parça. Xo'sh, Michelangelo Buonarroti kim edi? To'liq ismi Michelangelo di Lodovico Buonarroti Simoni. U nafaqat rassom, balkim shoir, arxitektor va eng asosiysi haykaltarosh bo'lgan. Daho deb ataganimizning sababi ham shuki, u san'atning juda ko'p sohalarida buyuk ustam maqomini olgan. Michelangelo Buonarroti rivojlangan uyg'onish davrining quattrocento ham deyiladi bu davr. Juda muhim kasb tutgan figuralardan, shaxslardan biri. Bu 6 mart 1475 yilda o'sha davrda tarqoq bo'lgan Italiyaning bir qismi Florensiya Respublikasi edi. Florensiya Respublikasiga tegishli Kapreza shahrida tug'ilgan. Zodagonlar asl zodalar oilasida tug'iladi. Uning dadasi Kapreza shahrichasida ham qozi, ham mer, hokim bo'ladi, biroq bu boy bo'lmagan, pulga muhtoj bo'lgan oila edilar. Michelangelo Buonarrotining yoshligi, bolaligi haqida gapiradigan bo'lsak, juda ko'p detallar, juda ko'p ma'lumotlar bizga ma'lum, chunki Michelangelo Buonarroti hayotlik chog'ida yo'q, o'zi tiriklik chog'ida yo'q, uning bir emas ikkita avtobiografiyasi yozib qoldirilgan. Bittasi mashhur ilk san'atshunos, ya'ni san'atshunoslar otasi bo'lgan Giorgio Vasarining asari bo'lsa, u juda 300 dan ortiq rassomlar, haykaltaroshlar va san'at ahli haqida ma'lumot bergan Giorgio Vasari va ikkinchisi bu Bertoldo di Giovanni. Unga bevosita Michelangelo'ning o'zi avtobiografiyasini so'zlab bergan, ya'ni diktov qilib turib yozdirgan deyishadi. Demak, yoshligi haqida gapiradigan bo'lsak, Michelangelo go'daklik chog'idayoq kasallanib qolgan, otdan yiqilgan onasidan ajratilib, enagaga beriladi va bu enaga yashay oilasi sangtaroshlar, toshga ishlov beruvchilar oilasi edi va keyinchalik Michelangelo'ning o'zi hazil qiladiki, toshga, marmarga bo'lgan mehr menga enaga suti bilan o'tgan. Michelangelo'ning ehtimol mana shu juda yoshligida, go'dakligida onasidan ajratilgani, begona odamlarga berilgani, keyinchalik esa otasi tomonidan 10 yoshligida yo'q, ustalarga, rassomlarga shogirdlikka bergani uning psixikasiga, o'sha odamovi, biroz introvert, depressiv shaxsga aylanishida rol o'ynagan bo'lishi mumkin deb taxmin qilinadi, chunki hozirgi kunda psixologlar isbotlagan onaning va go'dakning, ya'ni bolaning hayotining dastlabki yillarida ona bola jismoniy yaqinligi juda muhim ekan. Buni bonding deyishadi. O'sha jismoniy tana va tananing yaqinlik bo'lishi, ona va bolaning birga bo'lishi kelajakda kuchli shaxs, ruhiy sog'lom shaxs bo'lib yetishida o'rni katta ekan. Bu haqda biz nima uchun gapirdik? Chunki Michelangelo juda ziddiyatli shaxs edi. U bir tarafdan o'sha odamovi introvert bo'lsa, boshqa tarafdan ambitsiya, shon-shuhratga intilgan, juda intiluvchan shaxs bo'lgan, raqobatchi bo'lgan, o'ziga juda ko'pchilikni raqobatchi deb bilgan, kurashuvchan shaxs bo'lgan. Yolg'iz o'tgan, oila qurmagan, uning do'stlari, sevgan ayoli ham bo'lgan. Bu haqda hali gapiramiz. Va eng muhimi, u isyonkor bo'lgan. U isyonkor bo'lgan va hayoti davrida
Şu sebep juda ko'p qiyinchiliklarga ham duch kelgan. Dastavval Michelangelo Buonarrotti'nin rassom sifatidagi faoliyatiga to'xtalamiz. Quyida ko'rib turgan rasmda Michelangelo hayot bo'lgan chog'ida chizilgan portret bu. Daniele da Volterra tomonidan chizilgan. Bu yerda biz Michelangelo'ning tashqi qiyofasi qanday bo'lganini yaqqol ko'rishimiz mumkin. Michelangelo juda yoshligidan iqtidori borligi ko'ringan. U juda yoshligidan chizib, o'sha ijodga qiziqqanligi sabab dastavval dadasi uni Akauka Girlandayolar ustaxonasiga shogirdlikka beradi. Keyinchalik o'sha Akauka Girlandayolardan so'ng Bertoldo di Giovanni qo'lida tahsil oladi. Bertoldo di Giovanni Medichilar oilasiga tegishli san'at maktabida dars bergan ustozidi. O'sha davrda Medichilar oilasi asos solgan bu san'at maktabi Medici bog'lari deb nomlanadi va mana shu bog'larda 13 yoshida yo'q Michelangelo san'atdan, ijoddan bahra o'rgangan va vazariga ko'ra Lorenzo de Medici Michelangelo'ning iqtidorini ko'rib, tan olib, hayratga tushib, unga homiylik qilgan. Mana bu ko'rib turganingiz kentavrlar jangi marmar relyef Michelangelo tomonidan u 16 yoshligida qilingan. Nihoyatda go'zal ish. Yuqorida aytganimdek, dastavval rassom haqida gapiradigan bo'lsak, rassom sifatida u o'sha tasvirda ham 3D deyiladi hozirgi kunda zamonida o'sha tananing bo'rt chiqishi, uning shakli, uning объёмiga urg'u beradi. Garchan bu mana bu devorda chizilgan surat bo'lsa-da, inson tanalari xuddi haykal kabi bo'rtib chiqib turadi. Mavzusi devoriy rasm mavzusi albatta bu o'sha davrda keng ma'lum va mashhur bo'lgan uslub, nasroniy uslub yoki xristianlik uslubi ham deb nomlanadi. Nima uchun o'sha davrda barcha ijodkorlar o'sha Injildagi voqealar, xristian dini paydo bo'lishi voqealarini chizishgan. Chunki cherkovga keluvchilar, ibodat qiluvchilar uchun bu ko'rgazma qurol, material sifatida ishlagan. Odamlar ko'pchiligi besavod bo'lgan, savodli bo'lsa-da, ular o'sha manbalar, diniy manbalar Injilga Injilda olib o'qish imkoniyati bo'lmagan hatto. O'rta asrlarda bilasiz, Vatikan cherkovi, Katolik cherkovi ham siyosiy, ham moliyaviy jihatdan shunday bir institutga aylanadiki, u asl dindan chekinib, ko'proq odamlar va Xudo o'rtasidagi vositachi rolini o'ynab, o'sha o'z manfaatlarini ko'zlagani uchun odamlarni iloji boricha Injildan uzoqroq tutadi. Masalan, Injil lotin tilida yozilib, mahalliy tillarga, italyan, fransuz, nemis tillariga tarjima qilish mumkin bo'lmaydi. Birinchi bo'lib Martin Luther Injilni nemis tiliga tarjima qiladi va keyinchalik reformatsiya ham boshlanadi, protestantizm oqimlari tarixdan bilsangiz. Ikkinchi tomondan esa ilk o'rta asrlarda ham, mana bu o'rta asrlarda ham dini unvoni, dini mansabi bo'lmagan oddiy shaxsni qo'lida uyida Injil bo'lishi jinoyat hisoblangan Italiyada odamlarning uyida Injil bo'lmagan. Shuning uchun ular dindan juda uzoqroq, yiroqroq bo'lib, qanday diniy masala bo'lsa, cherkovga murojaat qilishga majbur bo'lishgan. Va quyidagi mana shu rasmlar orqali odamlarga tushuntirish ishlari, o'sha diniy ziyo vazifasini o'tagan ushbu suratlar. Bu rasmda agressiya juda kuchli, o'sha qiyomat, so'nggi sud deyiladi. Inson gunohlari uchun jazo muqarrarligi va olinajak jazolar tasvirlangan.
Yana bir mahobatli freska, bu Sixtin kapellasi shiftidagi tasvir. İnsan qo'li bilan shunday go'zallik va shunday ulkan ish yaratilgan bo'lishligiga ishonish qiyin. Bu shift taxminan 500 kvadrat metr hajmga ega. Juda katta maydonda 3 yildan ortiq vaqt Michelangelo deyarli bir o'zi ishlagan. U aytganimdek biroz introvert, biroz odam ovi inson bo'lgan va ko'p shogirdlar yetishtirmagan, ustaxonalar ochmagan, u yoqtirmagan, mustaqil ishlashni yaxshi ko'rgan. Va prezentatsiyamizning eng birinchi betida ko'rib turgan ikki qo'l, ya'ni Xudo tomonidan odam atoga jon ato qilinishi, o'sha energiyani yo'naltirilishi, ikki qo'lning intilishi mana shu shiftda aks ettirilgan. Bu go'zal tasvirlar juda realistik. Bu yerdagi har 300 dan ortiq figura haqiqiy inson gavdasi bilan teng kattalikda chizilgan va bu ishni tugatganidan so'ng Michelangelo'ning o'zi yozadiki, men o'zimni juda ham qarri va charchagan his qildim. Bor yo'g'i 37 yoshimda do'stlarim menda cholni qiyofasini ko'rishdi. Mana shu ishni tugatib chiqqanimda deb yozadi va hatto ko'zlarim charchaganidan yaxshi ko'rmay qoldi deb. O'sha aytganimizdek, mana shunday ulkan ishni deyarli bir o'zi amalga oshirgan va cherkov tomonidan, Vatikan tomonidan Michelangelo'ning qadrlanishi, unga yanada ko'proq zakazlar berilishiga sabab bo'lgan ishlardan biri. Mana bu yaqinroqdan ko'ramiz, o'sha freskadan bir parça. Endi bevosita Michelangelo'ning haykaltarosh sifatidagi iste'dodini tomosha qilamiz. Pieta, Bibi Maryam va uning bag'rida o'g'li Iso ushbu marmar haykalda aks ettirilgan. Isoning o'limi oldidagi soniyalari yoki bevosita o'sha o'lim jarayoni aks etgan. Bu haykal nafaqat go'zal va nafaqat realistik, u inson tanasining anatomik jihatlarini ifodalash bilan bir qatorda juda ham boshqacha bir ruh bera oladi, juda kuchli ta'sirga ega va falsafaga ega. Masalan, Bibi Maryam 30 yoshlar o'g'lini ushlab turgan bo'lsa-da, uning qiyofasi juda nozik, juda yosh qiz obrazida. Bu yerda Bibi Maryamning pokligi, beg'uborligi aks etgan. Yuzini yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsak, Iso esa garchan o'lgan, mana yuzidan shu narsani ko'rib turgan bo'lsak, uni qo'llarida qon tomirlarida hamon puls borligi, o'sha xuddi qo'lidagi qon tomirlari urayotgandek ko'rdan, mana qon otilib chiqayotgandek ko'rish mumkin yaqindan qarasa. Va bu ham ijodkorning, Michelangelo'ning bir san'atidan, falsafasidan, daholigidan dalolat beradi. Bu Pieta Vatikanda yillar, uzoq ko'p asrlar davomida tomoshabinlarni hayratga solgan bu go'zallik 1972 yilda avstraliyalik bir sayyoh, turist ruhiy muammolari ham bo'ladi va mana shu go'zallikni ta'sirida qandaydir vasvasaga yoki psixoz holatiga tushib qo'lidagi bir buyum bilan ushbu haykalni buzishga otiladi. Uni to'xtatib qolishadi albatta, lekin unga qadar Bibi Maryamning burnini va qo'lini jarohat yetkazishga erishadi ushbu sayyoh. Keyinchalik mohir restavratorlar tomonidan Bibi Maryamning burnini uchi qayta tiklanadi. Michelangelo ushbu pietani yaratganidan so'ng nafaqat Vatikan yoki Rim, Florensiyada, balki butun Yevropada juda mohir haykaltarosh sifatida shuhrat qozonadi, mashhur bo'ladi. Bu ishda, bu yagona ish
Kim qaysida Michelangelo o'z ismini yozgan? Bibi Maryam ko'ylagidagi tasmada u o'z ismini yozib qoldirgan. Undan keyingi hech qaysi ishda Michelangelo o'zini dastxatini qo'ymaydi, chunki hojat ham qolmaydi. Michelangelo mashhur edi, uning ishlari taniqli edi va uni barcha tanir edi. Birinchi ko'rgan Pietamiz Michelangelo yoshlik chog'ida ishlangan va u yerda inson tanasining go'zalligiga juda katta urg'u berilgan. Mana bu ko'rib turgan Pieta esa Michelangelo yoshi keksaygan chog'da yasalgan va bu yerda ijodkorning ruhi, fe'l-atvori o'zgarib borganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda tananing go'zalligi, o'sha antik davr skulpturalarining mahobati va proportsiyalariga emas, balkim ko'proq insonning ichki olami, ruhiyatiga e'tibor kuchli qaratilganini ko'rishimiz mumkin. Aytishlaricha, ushbu Pietani Michelangelo o'zining qabri toshi uchun yasagan deyishadi, lekin turli ma'lumotlarga uchraymiz. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, u o'z qabri uchun yasagan Pietani haykalini o'zi sindirib tashlagan. Michelangelo haykaltaroshlik iste'dodining yana bir namunasi Muso Marmar haykali. Juda katta, 235 sm. Muso haykali Rim papasi Leo II'ning qabr toshi ustida turibdi. Bu yerda Muso biroz burilgan holatda o'tiribdi va san'atshunoslarning taxminiga ko'ra, dastavval bu haykal yasalganda u to'g'riga, altar mehrobga qarab turgan holatda yasalgan va qo'yilishiga oz qolganda, o'sha haykal bitishiga oz qolganda Michelangelo bor mahoratini ishga solib, shu haykalga biroz tanasi bir tomonga burilish ko'rinishini bergan, ya'ni u bir oyog'ini orqaroqga olgan va boshini boshqa tarafga burgan deb taxmin qilishadi. Maqsad cherkovdagi mihrobga emas, yorug'lik tushib turadigan tomonga qaratish. Chunki Michelangelo garchan yarim asr Vatikan cherkovining, Katolik cherkovining shon-shuhratiga xizmat qilgan bo'lsa-da, juda e'tiqodli shaxs bo'lgan bo'lsa-da, umrining ikkinchi yarmida, ko'proq keksalik chog'ida u spiritualistlar degan bir jamoaga xayrixoh bo'ladi va ular bilan aloqa qiladi. Bu jamoa o'sha davrda Katolik cherkovining nohaqliklari, inkvizitsiya sudiga qarshi chiqishadi, cherkovni reformatsiya qilish tarafdorlari bo'lishadi. O'sha Michelangelo ham garchand aytganimdek uzoq yillar xizmat qilgan bo'lsa-da, u ham shu cherkovning ba'zi nohaqliklarini ko'rib, o'sha inson dastlabki dinga qaytishi, cherkovning rolini bu qadar kuchayib ketishiga qarshi chiqib, Muso haykalini boshini mihrobga, odam tomonidan yaratilgan mihrobga emas, haqiqiy nur, haqiqiy ziyo, haqiqiy ruhga tomonga buradi degan taxminlar mavjud. Va nihoyat Michelangelo'ning eng mashhur haykali, nafaqat Michelangelo'ning, insoniyat tomonidan yaratilgan eng mashhur haykal David haykali haqida gapiramiz. Yaxlit marmar toshidan qilingan 5.17 metr balandlikka ega bo'lgan ushbu noyob haykal mahobatini sezishingiz uchun mana bu yerda rasm qo'ydim ayol kishi bilan. Ama ayol kishining tanasi qanchalik kichkina Davidning boshi bo'yni oldida. David haykali yaratilgach, Giorgio Vasarining aytishicha, David barcha Yunon, Rim va zamonaviy haykallar shuhratini olib qo'ydi. Ya'ni unga qadar yaratilgan zamonaviy va kelajakda yaratilajak barcha haykallar shuhratini olib qo'yib, David haykaliga u birinchi o'rinni beradi.
Dar haqiqat bu haykalning yaratilishini tarixini o'rganadigan bo'lsak va uni tomosha qiladigan bo'lsak, inson mahoratiga, Michelangelo Buonarroti mahoratiga tan bermay ilojimiz yo'q. Yaxlit 5 metrlik toshdan o'sha davrda texnika qadar rivojlanmagan bir davrda xuddi tirikdek bir gavdani, tanani yaratish albatta oson bo'lmagan. Michelangelo'dan oldin, ko'p yillar oldin Donatello'ning shogirdi ushbu marmar qoyasidan haykal yaratishga urinadi, biroq o'z kuchiga ishonmay bunday ulkan toshga ishlov berishiga kuchi yetmay tashlab qo'yadi. Va bu tosh Florensiya shahrida uzoq yillar turadi. Xalq orasida ushbu toshni gigant deb nomlashadi. Marmar toshi Italiyadagi Carrara konidan olib kelingan edi. Hozirda ham dunyodagi eng mashhur va eng sifatli marmar o'sha Carrara konidan olinadi. Michelangelo'ning o'zi juda mehnatkash, jismoniy mehnatdan qochmaydigan shaxs bo'lgan. O'sha Carrara koniga bo'lib u 8-7 oylab o'sha yerda yashab, o'sha sangtaroshlar bilan birgalikda tog'dan, qoyadan marmarni ajratib olishda bevosita ishtirok etgan. O'zi kelajakda haykal ishlash uchun marmar toshlarini o'zi tanlab ajratib olgan. Demak, mana shu gigant deb nomlangan 5 metrdan ortiq tosh Florensiyada uzoq yillar chang, yomg'irdan erib boshlab bir turgan paytda bu ishga Michelangelo qo'l uradi. Haykaldagi personaj David Injildagi shoh Galiafni yenggan Yahudi jangchisi. David personaji avval ham ishlangan edi, masalan Donatello tomonidan ishlangan va u yerda Galiafni yenggan g'olib David, ya'ni g'oliblik mashhurlik cho'qqisida turgan David tasvirlangan. Michelangelo esa Davidni bevosita Galiaf bilan jangi, u bilan birga olishuvi arafasidagi momentni, soniyani aks ettirgan. David o'sha Yunon antik haykallari kabi kontrapost holatida turibdi, ya'ni badanining bir qismi bo'shashgan biroz, boshqa bir qismi taranglashib turibdi. U Galiafni, o'zini dushmanini ko'rdi va shu dushmanini yengish uchun jangga shay holatida tasvirlangan. Nigohi juda o'tkir, konsentratsiya yuzida konsentratsiyani ko'rishimiz mumkin. Qoshlari chimirilgan, qoshlarini yuzida mana bu muskullar harakatini ham Michelangelo juda mohirona aks ettirgan. David bor kuchini to'plab toshini otish arafasida uni bo'ynida qo'li bilan ushlab turgan bu charm mato, o'sha tosh, palaxmon toshi deymiz-ku biz. Charmga bir 200-400 gram atrofidagi tumaloq toshni solib, aylantirib irg'itgan dushman tomonga mana shu qurol aks ettirilgan. Va David albatta Galiafni yengadi. Va bu jang arafasidagi bu holatni shaylanish, konsentratsiya, asabiylashish, taranglashish, shijoatni aks ettirish marmar toshdan, oddiy sovuq toshdan bu tuyg'ularni aks ettirishga Michelangelo muvaffaq bo'ladi. David haykali hali hamon ko'p asrlar osha insonlarni hayratga solib kelmoqda. Hozir koronavirus vaziyatida bu holat o'zgargan, lekin undan oldingi holatda Florensiyaga har yili aynan David haykalini tomosha qilish uchun 8 million atrofida turistlar borishar ekan. Bir yilda 8 million kishi borib David haykalini tomosha qilishgan. Haykallar haykali,
yoki birinchi raqamli haykal desek ham bo'ladi. 1990-yillarda xuddi Pieta haykaliga hujum qilingani singari David haykaliga ham hujum qilinadi. O'sha David ruhiyatiga chiday olmay, asablari chiday olmagan bir kishi uni buzishga harakat qiladi, uni to'xtatib qolishadi va u Davidning faqatgina oyoq uchidagi barmoqlariga biroz shikast beradi. Mana bu yerda yana bir marta ko'rishimiz mumkin. Qo'llarining taranglashuvi, uni kontrapost holati. Michelangelo'ning hayoti va ijodi haqida yurtdoshimiz Alisher Usmonov moliyalashtirgan Kanchelovskiy tomonidan suratga olingan Gunoh nomli film mavjud, grex filmi. O'sha filmni ko'rishni ham tavsiya etaman, lekin bu filmni to'liq tarixiy realistik voqealar sifatida qabul qilmang. U yerda ko'proq Kanchelovskiyning ijodkor sifatidagi yondashuvi bor. U yerda Michelangelo shaxsidagi shaxsiyati va kechinmalarini berishga harakat qilingan, lekin real tarixda bu qadar darvishona, bu qadar qiynalgan bo'lmagan Michelangelo. U masalan tanti bo'lgan, o'sha Rim papalariga so'zi o'tgan, juda ko'p marta kontraktlarni, shartnomalarni bekor qilib, o'sha isyonkor deb aytdim, o'sha isyonkor ruhini ko'rsatib, qat'iy qarorlar qabul qilgan. Masalan, Lorenzo Medici uni bir vaqtlar homiylik qilib, unga ko'p yordam bergan bo'lsa-da, keyinchalik tanlov paydo bo'ladi, yo Medicilar oilasini qo'llab-quvvatlash yoki respublika. Shunda o'zini prinsiplariga sodiq qolgan holda Michelangelo Buonarroti respublikani tanlaydi. Yoki mana din masalasini ham oldik. O'sha katolik cherkovi va haqiqiy e'tiqod, chin e'tiqod deymizmi? Tanlovi kerak, tanlovi paydo bo'lganda u chin e'tiqodni, o'sha spiritualizmni, reformani va cherkov tanqid qiluvchi jamoalar tomonini tanlaydi. Michelangelo'ga xos bo'lgan yana bir fenomen bu non finito fenomeni. San'atshunoslar tomonidan Michelangelo'ning juda ko'p tugallanmagan haykallari topilgan va o'sha tugallanmagan haykallariga ular non finito, tugallanmagan ishlar deb nom berishgan va hali ham bahslar mavjud. Nima uchun Michelangelo shunday qildi? Bir guruh san'atshunoslar Michelangelo o'ta perfeksionist bo'lgan va qilayotgan ishi o'ziga yoqmasa, o'sha narsani perfekt deb, ideal deb topmasa, u ishni tashlab ketgan deyishadi. Yana bir guruh san'atshunoslar Michelangelo o'z ishini turli bosqichlarda ko'rsatishga harakat qilgan, ya'ni toshga ozroq shakl bergan holati, tosh ichidan bir figurani sizib ajralib chiqayotgan holatini yoki polirovka berilmasdan oldingi holatini, ya'ni bosqichma-bosqich haykal yaratilishini kelajak avlod uchun qoldirgan deyishadi. Va yana bir guruh san'atshunoslar esa Michelangelo'ga obraz muhim bo'lgan va u haykal yasayotganda obrazni ko'rgan bo'lsa, tayyor obraz yaratilganini ko'rgan bo'lsa, undan keyin ishlashda mantiq ko'rmagan va o'sha obraz bilan cheklanib, shunday tashlab ketgan deyishadi. Bu narsani biz aniq bilmaymiz. Michelangelo'ning san'at asarlarini tomosha qilishga va ulardan bahra olishga sizlarni chaqiraman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.